Assalomu alaykum, parranda ishqibozlari, bizni YouTube kanalimizni kuzatuvchilari, akalar, opalar. Xudo xohlasa, jo'jalarimiz sotuvga chiqyapti. 2 oylik bo'lgan jo'jalar 800 ta bor. Shit. 800 ta bu yoqda ham bor. И bular отдельно jo'jalar, bularni ham ko'rsatib o'tamiz hozir video davomida. Mana jo'jalarimiz. Manzilimizni eslatib o'taman. Manzilimiz Qashqadaryo viloyat, Yakkabog' tumanidamiz. Bu yoqda ham jo'jalarimiz bor. Bularni, xudo xohlasa, 2 oylik jo'jalarimizni 42 000 so'mdan bahosini chiqarib qo'ydik sotuvga. И bu yoqda Uxayli degan turimiz bilan Адлерский серебрец degan turimiz bor. Bulardan kamroq, 23 ta Uxaylidan bor. Адлерский imizdan 20 dona bor. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. YouTube kanalimizni qo'llab-quvvatlab, like, подписка ni bosib qo'yinglar, do'stlar. Xudo xohlasa, sizlarga mana shunday bir-biridan chiroyli bo'lgan jo'jalarni chiqarib boraveramiz. Parranda ishqibozlari va YouTube tomoshabinlariga. Do'stlar, bular hammasi yirik. Katta-katta bo'lib qolgan. Yaqinroqdan ko'rsataman. Kaptardan kattaroq bo'lib qolgan bular endi. Xudo xohlasa, hammasini sotuvga qo'ydik. 1 oylik Oxayli bilan hozir ko'rsatgan kichkina jo'jalarimiz 1 oylikdan, Адлерский серебрец imiz, Oxayli turimiz 1 oylikdan. Ularni Адлерский ni 70 mingdan qilib beramiz, Oxaylini 55 mingdan qilib beramiz, do'stlar. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Qo'llab-quvvatlab, like, подписка ni bosib qo'yaveringlar. 800 dona mana shu Andijon qora jo'jalarimizdan bor. 2 oylik bularning bahosi 42 ming so'mdan. Xudo xohlasa, bular bahorga borib tuxumga kirib qoladi. Manzilimiz Qashqadaryo viloyat, Yakkabog' tumanidamiz. Telefon nomerlarimiz pastda yozilgan. Kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar, do'stlar. Qorasidan deysizmi, oqidan, sarig'idan, xohlagan turingizdan bor. Kimga qanaqasi yoqsa, o'shanaqalardan qilib beraveramiz.